Ijtimoiy tarmoqlar orqali kelayotgan turli xil xabarga ishonish va botlarga kirish orqali kiber jinoyat qurboniga aylanib qolayotganlar orasida surxondaryoliklar ham bor. Shu sabab kiber madaniyatini yuksaltirish oyligi doirasida vohada targ'ibot tashviqot ishlari olib borilmoqda. Hozir shu haqda. Kiber jinoyat butun dunyoda global muammoga aylanib ulgurdi. Millionlab odamlar esa uning tuzog'iga tushib, katta miqdordagi moliyaviy zararga yuz tutishmoqda. Termiz tumanida ham so'nggi bir yil ichida jinoyatlar orasida kiber jinoyat keskin oshganligiga guvoh bo'lish mumkin. Oylik ish haqimdagi plastigimdan 900 ming pul yechilib ketganini o'zim guvohi bo'ldim. Buni men fuqarolarimizga, barcha mana shu yoshlarimizga ko'proq bunday saytlarga kirmasliklarini so'rab qolgan bo'lardim. Mahallamizda bir fuqaromiz balnitsada ishlaydi. O'shaning plastikidan 10 million so'm pulni yechib olgan. U ham xuddi shunday qayerdandir unga bir tarmoq kelib ulangan. Ushuni bosing, buni bosing desa, u kishi bosib, o'zini plastikdagi turgan 10 million pulni yechib olgan. Axborot texnologiyalari rivojlanib borgani sari undan g'arazli maqsadlarda foydalanib, bu turdagi jinoyatlarga qo'l urib, qisqa muddat ichida katta miqdordagi mablag'larga ega bo'layotgan qo'shtirnoq ichidagi aqllilar soni ham ortib bormoqda. Kibermadaniyatni yuksaltirish oyligi doirasida turli tashkilot va korxona xodimlari hamda fuqarolar ishtirokida o'tkazilgan yig'ilishda kiber romantika ham yiliga 5-6%ga oshib borayotganligi ta'kidlandi. Ularning qurbonlari esa aksariyat hollarda ayollar bo'lib qolmoqda. Unutmang, firibgarlarning maqsadi shaxsiy ma'lumotlaringizni qo'lga kiritish va sizning mablag'ingizni o'zlashtirishdir. Shunday ekan, kiber jinoyat qurbonlari safida bo'lmaslik uchun ijtimoiy tarmoqlar orqali kelayotgan oson pul topish va tezda boyib ketish tarzidagi xabarlarga ishonmang. Bu borada hushyor bo'ling. Muqaddas Panjiyeva, Xolmat Imatlayev, Surxondaryodan.